74 to'rtinchi test eritmalar o'zbekcha to'plamda yetmish ikkinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi kumush nitrat eritmasiga noma'lum massali mis plastinka tushirildi kumush plastinkaga batamom o'tirgandan so'ng olingan plastinka massasi bir yuz o'n sakkiz gramm keldi agar olingan plastinkani to'liq eritish uchun uch yuz ellik gramm yetmish foizli sulfat kislota eritmasi sarflansa dastlabki plastinkaning necha foizi kumush nitrat bilan reaksiyaga kirishganligini aniqlang demak hosil bo'lgan Uh, plastinka kumush, Demaki, kumush, ilaşmane, kumush. Demaki, kumush va misdan iborat aralashma bo'lgan demak kumush va misdan iborat aralashmani sulfat kislotaga eritamiz konsentrlangan sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishsa kumush demak kumush sulfati hosil bo'ladi va so ikki ajralib chiqadi konsentrlangan sulfat kislota bo'lganligi uchun va suv ajralib chiqadi reaksiya natijasida ikki mol kumush ishtirok etadi ikki mol sulfat kislota ishtirok etadi va ikki mol suv hosil bo'ladi mis sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishsa demak mis sulfat hosil bo'ladi va so ikki suv hosil bo'ladi demak ushbu reaksiyada ham ikki mol sulfat kislota ishtirok etadi endi bu yerda metallarni massalari bir yuz o'n sakkiz kelishini bilamiz sulfat kislotani molini hisoblasak bo'ladi uch yuz ellik ko'paytirilgan nol yetti bo'lingan to'qson sulfat kislotani bir molini massasi ikki yarim mol sulfat kislota bor eritmada bu yerdagi sulfat kislotalar ikki yarim mol demak x mol mis bo'lsa agar 2x sulfat kislota ishtirok etgan 2 moliga 2 mol bo'libdi, bu buni 1 moiga 2 mol Y mol kumush bo'lsa agar bunga y mol sulfat kislota ishtirok etadi 2 x plus ri barobar ikki yarim oltmish x plyus bir yuz sakkiz irik barobar bir yuz o'n sakkiz degan ikki noma'lumi tenglama endi pastdagi tenglamani o'ttiz ikkiga ko'paytiraman va oltmish to'rtlarni oltmish to'rt klarni bir biridan ayirib qisqartiraman natijada yetmish y ygrk baro barobar o'ttiz ikkini ikki yarimga ko'paytirsam sakson chiqadi bir yuz o'n sakkizdan ayirsam saksonni demak o'ttiz sakkiz qoladi barobar nol beshlik kelib chiqadi demak nol besh mol kumush bo'lgan va kumushni massasini hisoblaydigan bo'lsam nol besh moli bir yuz oltini ko'paytiradigan bo'lsam nol beshga nol beshga Bunde, demek, Enda, busam, uçunu, bunda kelib chiqadi demak 53 uch endi 118 dan ayiradigan bo'lsam 53 ni bunda kelib chiqadi demak ha, yuz sakkiz kumush bo'ladigan bo'lsa 54 to'rt va 54 ni ayirsam 64 mis qoladi ya'ni mis 1 mol degani ho'p endi kumush nitrat va mis o'rtasida boradigan reaksiyani yozadigan bo'lsak mis nitrat va kumush hosil bo'ladi ikki mol kumush hosil bo'ladi ikki mol kumush nitrat ishtirok etadi ikki mol kumushdan bir mol bir mol mis reaksiyaga kirishganda ikki mol kumush ajraladi agar nol besh mol kumush reaksiyaga kirishgan bo'lsa nol yigirma besh mol mis reaksiyaga kirishgan degani dastlab mis demak bir mol ortib qolgan bo'lsa nol yigirma besh reaksiyaga kirishgan bo'lsa dastlab mis bir yigirma besh bo'lgan biru yigirma mol bo'lgan dastlabimiz. endi 125 molimiz 100%, 0.25 molimiz bu plastinkada uh, kumushga almashingan mis bu nechi foiz deydigan bo'lsak 0.2 20% chiqadi 20% kelib chiqadi bu b variant